25 ming so'mlik narsani tadbirkorga o'tkazib 100 ming so'm qilib qo'yildi. Insof bormi? Odamlar nimaga sarson bo'lish kerak? Nimaga men O'zbekiston Respublikasi fuqarosi gagiga borib, o'sha yerda o'zimni ishimni bitirib keta olmayman? Nimaga men tadbirkorni oldiga borib, o'tda 40 ming barot o'chirib kutib, yana undan sifat qani olib kelib, yana gagiga kelishim kerak? Qiladigan ishim yo'qmi, misol? Mashinani qaray, tasavvur qilinglar, ot kushiga qarab pulini olishadi-da. Bitta mashinani, oddiy Cobalt'ni olib, nomerli taqvoguni ishchi bir 4 million rasxod qilasiz. 5 million. Ay, notarius bilan birga. 5 million so'm, $500 mashinani oformleniyasiga rasxod qilamiz biz. 500. Yer yuzida eng qimmat oformleniya bizda. Eng qimmat. O'zimizning narsamiz, o'zimiz pul berib olgan narsamiz uchun biz davlatga shuncha pul to'laymiz. Insobdanmi shu? Motor sal abiyomi kattaroq bo'lsa bir xil qo'rqib boshini shovlab, mashina oladi, oxirgi puliga nima kino o'tiradi-da. Na deydi. Ayniqsa ani Captiva olib qo'yganlar, eskiroq bo'lsa ham Captiva olib qo'yganlar 7 million rasxod qilishini eshitsa, o'ylasa boshini mashina shovlab. Nimaga yagona stavka yo'q? Nimaga ot kuchiga qarab to'lanadi? Mashinalar O'zbekistonga kirib kelayotganda rastamoshkada ham ot kuchiga to'laydi. Kirib asarmenga qilsang ham ot kuchiga to'laydi. Bu yemir tashlash-ku bu. Jiguli sotasın, Jiguli'nin afarmenası, Jiguli'nin narxı. Bu ne yani? Jiguli olasan, bir altı motor, rasxod pasxodingga xuddi o'shanaqa Jiguli olsa bo'ladi-da, afarmenga qilsang. O'shanda odam afarmenga qilyapti, davlerimiz bilan yo'q. Faqat davlerimiz bilan yoki generalniga bering deydi. Texas motori, ya'ni avtomobillarning texnik ko'rigini o'tkazish qaytadan yana gaylarni o'ziga topshirish kerak. Qaytadan o'zbekiga berish kerak. Odamlarning sarson bo'lishi 100 minglab, 4 barobar ham bo'ladi. 4 barobarga ham oshadimi? Tadbirkorlar qo'lini bilan oyog'ini ham og'ziga tiqib olgan holat emasmi? Aytinglar. Nimaga hamma narsamizga o'zimizni mulkimiz uchun hammaga pul to'lab yurishimiz kerak? Qozog'istonda, Rossiyada, Qirg'izistonda, Tojikistonda unaqa narsa yo'q. Arzimagan pul ketadi. Qozog'istonda 100 dollar ham ketmaydi borqa afarmeni paparmeniyasiga. Qirg'izistonda vaqti tekin bo'layapti, 1 kopeyka. Rossiya butun boshli Rossiyada 5000, 6000 rubl pul ketadi. 100 dollarga ham bormaydi. Biz o'zi ittarilib, mehnat qilib, boshqa qilib mashina olamizda, o'shanga millionlab pul to'laymiz. Odamni bizda bor-ku, shunaqamiz, kuniga o'rganib keturamiz, to'layotgan pullarimizga, rasxodlarimizga. Ha, mayli, onasini xudo beradi, amalimiz deb yuraveramiz-da, lekin haddidan oshish ham yomon narsa-da. Ba'zi bir sohalarimizda juda ham haddidan oshirib ketildi. Nimaga odamlar kunlab sarson bo'lish kerak? Bitta dona qog'ozcha uchun, mana mana bunday qog'ozcha uchun kunlab nimaga sarson bo'lish kerak?